Sifat bu so'zda nima ma'no bildirishini hamma bilsa kerak. Sochga ta'sirida, asosan sochga qanaqa foyda berishi. Kelinglar bugun shu odamlar nima uchun sifatli deb mahsulotlariga ta'rif berishlarini o'rganib chiqamiz. Misol tariqasida hamma ishlatadigan shunaqa shampunlarni olaylik. Qanaqadir mahsulotga sifatli ekan deb ta'rif beramiz, nimagadir asoslanib. Shuni aytaylik, birorta shampunni misolda olsak, sizga shu sifatli deyish uchun shampunda qanaqangi funksiyalar bo'lishi kerak? Asosan shampunni sifatligi birinchi o'rinda asosan shu yog' yo'qotish kerak. Sababi ko'p erkaklarda muammosi shundan iborat. Shampunga nisbatan endi masalan, men sochim yog'liroq. O'sha sochimga nima ishlasam, mana yog'li nimasini ketkizsa yoki yaxshi tushsa, men sochimga tushsa, shuni tushunaman sifatni. Sochga ta'sirida, asosan sochga qanaqa foyda berishi. Qanaqa foyda beradi misol uchun? Misol to'kishni oldini olish, keyin rangini o'stirish, mustahkamlab berishda. Xushbo'y hidiga qaraysiz, masalan, sochingiz kepaklab ketmaydimi? O'sha narsalarga qarang. Shunaqangi agar funksiyalari bo'lsa shampunda, siz shu shampunni sifatli deysiz. Men uchun bitta shampunda asosiy narsa sochlarimni yuvganida vulgarniy qilib ishirmasdan, amma yana yumshoq qilib qo'ysa, men uchun o'sha shampun chotki shampun hisoblanadi. Endi men misol uchun olgan shampunimni sochimni yog'lantirmasligi, sochni silliq qilib qo'yishi. O'zim yoqqancha sifatli deb bilaman shu narsa. Mana hammani fikrini bildik. Hamma sifat deganda o'zini ehtiyojidan kelib chiqib har xil tasavvurga ega. Endi sizlar izohlarda yozib ketinglar, qanaqa shampun ishlatasizlar va nimasi yoqqani uchun.